To'g'rimi, Laska aka? Qani, soch nima ko'rinmayapti? Soch shapka aytishadi. Olisi mana, aziz yurtdoshlar. Sovuq, shapka yechib. Shunday. Bittasi bo'libdi mana, aka, aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa. Bittasi bo'lgan. Mana ikkinchisiga ham уже опиловка larni tayyorlab taq qilishibdi, xudo xohlasa. Bunisini qo'yishyaptim deyman, ikkinchisini. Ichkarilar mana, aka. Hamma joy bo'lgan, xudo xohlasa, mana. Уже bo'larlarni ham ochirishibdi. Hormang, usta bor. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Уже mana, aka, darvozaxonani ham bo'rorlarini oshirib tayyor qilib qo'yishibdi, xudo xohlasa, aziz yurtdoshlar. Bu xonamiz o'sha turish, halicha yangilik yo'q. Xudo xohlasa, bugun стропила lar, reyka hammasi keladi. Shifer, xudo xohlasa, bugun hammasi keladi. Kecha kechga o'zi olib kelinmoqchi edi. Chunki kecha kechga mashina yo'qligi uchun olib kelolganimiz yo'q. Xudo xohlasa, bugun hammasini olib kelinadi. Qachon kelar ekan u nimalar? Стропила lar, reykalar, shiferlar. Kelyaptimi yo'lga? Kecha kelmagan sabab mashina yo'qlik qildi. Mashina yo'qligi uchun olib kelingani yo'q kecha. Xudo xohlasa, bugun olib kelamiz. Qanday, jiyan, zo'rmi? Alaykum assalom. Qanday? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlarim, mehribonlarim, jigarlarim. Hormanglar, ishlar bilan charchamasdan ishlar yurib turamiz. Sog'liklaring zo'rmi? Charchamanglar, charchamanglar. Ular charchaguncha biza charchaylik mana. Shunday. Yashanglar, Qandoqsiz? Omadlaringni bersin. Mana yuribmiz-da. Charchamayapsizmi? Tashqari aylanib. Siment qo'sh. Mana bittasi bo'libdi уже. Ikkinchisini ham qo'yishyapti. Yo'q, qotib qolgan bu taraf. Mana E'tibor boshida. bir akaxon ukasiga salom yo'lladi. Qarz gapda aytib qo'y, a. Omonjon surxondaryolikka To'lqin akasidan salom. Salom. Bizlardan ham salom sizga. Qarshidan To'lqin aka. Bu bola Surxondaryo Sharsabizga hozir ko'chib kelgan ekan. Salom. Topisholmayapmiz bir-birovini bular. Ha. Agar anaqa qilsangiz, murojaat qilsangiz, nomerini aytamiz. Xudo xohlasa. Topishinglar, Nomeringizni ayting-da. topishinglar. Nomeringizni aytib yuboring-da. Mani nomerim, mana nomerim. 4 0 topolmay o'lding. Yo'q, yo'q. 50 kod 030 030 30 yana 66. 66. Ha. Ana. 30 yanvar 66 yil. Ana. Haqiqat qaror topdi. Topdi, topdi. 1900, 1900. Ha, o'sha Umidmi deyman-da. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Charchamay ishlayapsizlarmi? Mana bizlarni ham bitta tug'mamiz qolgan. Hozir narsalar kelib tushira olamiz. Ish qizg'in mana. Akalar ko'p. Ishimiz zo'r. Чётко. Peshonamiz shu. Ikkinchi etajda ham teriladi. Xudo xohlasa. O'zi terishni ham boshlasa bo'ladi, ha, dollar hali. Bolorni bosib, bolorni aralariga mana bloklarni teramiz. To'kma. Ertadan xudo xohlasa g'isht chaqirib G'isht terishni boshlaysiz. boshlaymiz. Xudo xohlasa. O'zi yo'lga kelyapti, ha? Nima kelyapti? Стропила, reyka, burus, shifer, Tanlov. tanno, manno, m, sim, dispi, pispi hammasi kelyapti. Общий bo'lib endi nechi pul bo'lganini ham aytib yuboring-da. Uni nechi pul bo'lganini 18 million bo'lib ketdilar, nechi pul bo'lib ketdi. Men bora olganim yo'q-da, o'shaning uchun. 15 million 300 mi? 15 million 400 mi? 15 bilan 16 million. Yo'q, hisobladinglar, sim pimlar. Nima qilamiz? To'g'ri. 16 million. 16 million общий mana shu ichiga ketyapti hozir. Bular Birga bir bilan yopishi. Shifer bilan tom, ikkinchi etaj tomlari bilan ketyapti. To'g'rimi, общий? Shifer, стропила ular olinmaydi, ular tayyor bo'ldi. Nechta ketgan shifer? 24 ta. 24 ta shifer? Ha? 20. Shifer, shifer. Yo'q, стропила mi? Shifer, shifer. 70 yozilgan. 75 yozilibdi, 75. Qanday yopiladigan bo'ldi hozir? Mana mana. Ha, shularda oddiy yopiladi, xudo xohlasa. Konvert. Qani, Umidjon ko'rinmay? Shamollab. Ho'l yaxshi bo'libdi bu yoqda ham. Loylarni chopyaptilar anaga. Yurtdoshlar, rahmat sizlarga qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun ming bor. Xudo xohlasa, aziz yurtdoshlar, ehson qilganlarni o'qib eshittiramiz. Allayor G'ulom o'g'li 80 rubl, Jamshid Allayorovich 100 rubl, Elbek To'lqin o'g'li 100 rubl, Asadulloh Ibodovich 100 rubl, Hasan G'aybullayevich 100 rubl, Furqat Botirovich 100 rubl, Mama Said 10 rubl, Mama Said aka 10 rubl, Mama Said Z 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 10 rubl, Sherali Loliyevich 100 rubl, Nilufar Norovna shunaqa ekan, Nilufar Norovna ekan, ha. 1000 rubl, Botirjon Barot o'g'li 50 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, yashang aka. Tohir Shuhrat o'g'li 300 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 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 rubl, Bosinglar. Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl, Keldiyor Abdumurotovich 200 rubl. Umidjon Mingto'rayevich 200 rubl, Akmal Abdurahimovich 200 rubl, Orifjon Toynazarovich 34 rubl, Orifjon Toynazarovich 33 rubl, Orifjon Toynazarovich 33 rubl, Yusuf S 500 rubl. Chekka. Azizbek Ismoiljonovich 50 rubl, Isroil Ismoilovich 100 rubl, Bekmurod Beknazarovich 100 rubl, Bobur Sobir o'g'li 90 rubl, Azizullo Basharevich 100 rubl, Sherzod Nurullayevich 100 rubl, Rashid Hamrayevich 100 rubl, Mahmud Ibodullayevich 50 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 rubl, Allayor G'ulom o'g'li 77 rubl, Madina Xudoyqulovna 50 rubl, Muhriddin Bahriddinovich 200 rubl, Rahmatullo Odiljonovich 100 rubl, Davron Ravshanovich 25 rubl, Jamshid Allayorovich 100 rubl, Husen Bo'riyevich 50 rubl ehson bo'lgan aziz yurtdoshlar. Ehson qilganlarga hammalaringizga rahmat. Shu ehsonlaringizni Alloh huzuriga qabul qilgan bo'lsin. Shu nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyatlaringizga erishinglar har doim. Mana sizlar tufayli mana shunday uylar bo'ladi. Xudo xohlasa поддержка bo'lib tursanglar, bundan zo'r uylarni ham quraveramiz. Hamma ha degan tuya madad deydiki, ehsonga bardam bo'lib turinglar. Xudo xohlasa ishimiz ko'p hali. Layklarni bosinglar. Bo'ladi. Xorazm tarnoponni oldilar. Endi nima ular qo'ydim nima? Ya bo'ldi, bular aytgan yo'q-da menga hech narsa degan yo'q kecha. Ertadan chiqib ketganmi? Shamolda keladimi, shamolda ketadimi? Desam yo'q-da. Baraka toping, Alloh rozi bo'lsin. Yashang, rahmat ukajon. Agar tarnopga qarasam, ko'rarsin qanday. Bozorda qayerda tochkangiz? Taxtabo'rdan kirasiz. Bobur akalar desa, o'zlari aytishadi buradan. Ha, shu savdo qilasiz, ha? Savdo qilamiz. Probnastilmi yo? Shunday probnasi shuncha hamma. Hammasi, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Charchamang aka, rahmat. Uy qilsangiz choy bor. Ko'mma bo'ladi. Sog' bo'ling. Ana yurtdoshlar akamiz Tarnov kecha oluvdik. Hozir telefon qilib admin qildik. Akamiz bilan do'st ketyaptilar. Tarnov bu yoqqa tushirishdi bular. Tushirdik. Ha, bizni olib borib yo'qolib turaversin. Hayda. Qachon? Ertalab menga kimlardir telefon qilgan, shu vaqt qilgansiz siz. Boshqacha go'dak ketdi. Ko'tara olmasdi. Telegramdan o'tardi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Rahmat aka. Xabar topsang keyin. Xabar qo'y nomeri to'xta. Menga telefon qilgan siz bo'lmasa. Proporsiya bo'lgan. Ey Alloh rozi bo'lsin akamizdan ham aziz yurtdoshlar, duo qilib qo'yinglar. Shunday insonlar ko'paysin. Shunda. Bu yoqqa kirg'izdizmi tarnovlarni? Keling boja. Sizni endi boja demayman. Yo'q, boja dema, odamlar gapirib. Gapirishyapti ha kommentariy. Dollar bo'yicha. Kuchi bor ekan lekin apcharka. Kuchi apcharka yomon. Yechilib ketmaymi ishlab? Yechiladi. Yo'q a? Ishlab olmasin yana. U o'rgatilgan. Shular ha? Chetga qo'yamiz. Ey, Jim. Сука! Сука desa jim o'tiradi. Ha, yana borib o'tishadi. Jim. Mana aka, azizlar. O'zi ham мокрый asfaltidan bo'libdi. Ha, мокрый. Ha, ana aka. Baraka topishsin. Bunday insonlar ko'paysin. Shunda yaxshi insonlar ko'paysin. O'zi qurilishdan charchamaylik, bunaqa insonlar ko'paysin. Nima desa jim bo'ladi, O'dirish aka. Jimbo. Yechilib ketmadimi? Molda yo'q-ku. Yotibdi. Ho'kizda qani? Ha, yotibdimi? Endi yedi. Ana shu ichilib ketadi. Bo'sh turibdi boylangan joy. Ha, ya ko'rdim, kecha ko'rdim. Apcharkada. Молодец. Сука. Qara, bunaqa yo'q, yopishinglar, Dilshodga yopishinglar, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling. Bo'liq. Bo'liqqa deydi. Kuchi vafo, xotin jafo uchun aytadi-da. Kelinglar mana. Keling aka, choy bor. Aka, 11 xalta qoldi o'sha kun sanadim man. 11 ta qolibdi. 11 ta qoluvdi, bilmadim, yana olingan. Aka xafa, nimadir aka xafa. Kelmaydilar. Nima, xafa qildimi bironta? Bironta xafa qildimi? Osh zo'rlik qildimi? Osh zo'rlik qilganda. Bu mexanika ekanda. Нагрузка bo'libdi-da aka, osh ko'p yetib qo'yibdi-da. Dalina ko'tarilyaptimi endi? Mana yurtdoshlar. Ye. Berimiz ketishyapti bular. Nima taxta olibsizlar? Ketgan bu mashina. Yo'q, be. Uy bo'lindi, bo'lindi, tugadi. To'ldimi ichi? 0-0 loyihalikda 0. Siz aka yaxshimisiz? Ichasizmi endi? 0 yo'q. 0? 0 yo'q. Ha, o'ldirma. O'tishdi. Hozir Bittadan qo'ysak bo'ladi. ko'chadan qo'yib qo'yinglar, hozir g'isht uzatamiz. Bolalar o'rtasiga kelib taylaymiz. Shunda ko'cha shunday chiqib Sen bo'l, yetma, yetma, yo'q. Yetma, Jobir. Man berli. Man berli g'isht chiqarib qo'yilsa ham bo'ladi. Hozir kiyib ham qoladi. Aka topga loy qilib turinglar.